Ayniqsa talib ilmlar bugun mana shu virusga mubtalo bo'lyapti. Keyin qarasang, birovdan qarzlar olgan, undan $1 ming olgan, bundan $1 ming olgan, nima qilasan desa, osongina boyib ketaman mana shu. Qarasang, bu tegin saryoq katta qopqon, ana shuncha pulni undan olib, bundan olib, qarzga olib, oxiri keyin o'sha kimlar kofirlarning qo'lida qolib ketgan yo'q bo'lgan o pul. Zamonaviy qimor uslublaridan bu. Elektron pullardagi mana shunaqa o'yinlar. Keyin bunga kirgan inson xuddiki qimorga kirgan insondek undan chiqa olmaydi. Osongina ish ekan deydi, lekin qarasang umrini mana shunga sarflab yuboradi keyin. Osongina ish. Bundan beton quygan osonroq edi. Erta kech qo'ldan tushmaydi telefoni, kompyuteri keyin. Ana shuni orqasidan quvlab. Keyin bir yutqizib qo'ysa bormi? Alamidan yana keyin o'shanga pul tika boshlaydi. Xuddiki qimor o'ynagan odam bir yutqizib qo'yganda alamidan endi buni chiqarib olishim kerak deb zarardi. Yana pul tikkaniga o'xshaydi. Mana shu bilan qarasang, molini yo'qotgan, tinchligini yo'qotgan, asabini yo'qotgan, ahlini yo'qotgan. Xotini ham ko'ziga ko'rinmaydi. Bor yo'qol deydi xotini oldiga kelsa. Bolalarini ham urishgan, jirkagan. Hadisi hozir ishim yurishmayapti deydi. Ana bu qimor bu. Bundagi kayfiyat qimordagi kayfiyatda ayni. Sen endi fatvo topar bo'lsang endi bilmadik. Ya'ni fatvo topar odam hammasiga fatvo topadi o'ziga. Lekin kayfiyat qarasang, shu Alloh oyatda aytgandek, rijsun min amali shayton fajtanibu. Shayton amalidan bo'lgan bir ifloslik yo'q qarasang. Chetlar undan. Bitcoin deydi hozir mana, kriptovalyuta deydi, boshqa turlari bor. Hammasida mana shu narsalarni ko'rasan. Endi bundan olinadigan nasibalar. Birinchidan, shariatdagi yusr yengilliklarga amal qilish. Oysha radhiyallohu anha aytganlar: "Ma khuyrun nabiy sallallohu alayhi vasallam bayna amrayni illa ikhtara aysarahuma." Ma'lum yakun isman. Nabiy sallallohu alayhi vasallamga qachonki agar ikki ish o'rtasida ixtiyor berilsa, albatta shularning yengilini tanlardilar, modomiki gunoh bo'lmasa. Agar gunoh bo'lsa, undan eng yaxshi chetlanadigan bo'lardilar. Ya'ni ikkita shariatda bir ish turibdi. Ikkisiga ham ijozat bergan shariat, birisini taqiqlamagan. Ana shunday qarasang, bunisi qiyinroq, bunisi yengilroq ekan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam yengilini tanlaganlar. Modom gunoh bo'lmasa deyiladi. Gunoh bo'lsa odamlar undan eng uzoq bo'ladigan. Shuning uchun shariatdagi yusur yengilliklarga amal qilish kerak. Ikkinchidan, inson o'zi ham muyassir bo'lish kerak. Muoz Abu Musa al-Ash'ari aytganlar, Nabiy sollallohu alayhi vasallam bizni Yamanga qozi qilib jo'natdilar, aytdilar: "Yassira va la tuassira." Yengillatinglar, qiyinlatmanglar deganlar. Ba'zi odamlar borda hamma narsani shu qiyin oladi. Kovlab kirib ketaveradi ichiga. Bir odamga uzr berish yoki takfir berish tursa, takfir berishni oladi. Yengillikni olish kerak. Bir narsaga ijozat, taqiq tursa, taqiqni olaman deydi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam yengillat deganlar, qiyinlatma odamlarga. U dinda ham, dunyoda ham shuni biling. Ya'ni diniy hukmlarda ham, modomiki shariat ijozat bergan doiradamisan, yengillat. Dunyoviy masalalarda ham odamlarni qiynama. Qo'l ostidagi yengil bo'l. Masalan, Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytganlar, qarang. Man yassara ala musir, yassarallohu alayhi fid dunya va oxirah. Kim dunyoda bir qiynalgan odamga yengillatsa, Alloh unga dunyo oxiratda yengillatadi deganlar. Bu asli qarzda kelgan. Masalan, sen bir odamga qarz berganding. Uni to'lash vaqti keldi hamki, to'lamay yuribdi. Nimaga to'lamayapsan desang, aytayaptiki, imkoniyatim yo'q deyapti. Surishtirding, haqiqatan imkoniyati yo'q. Imkoniyati bo'lsa beradigan odam. Ana shunda sen yengillat unga. Qiyin qilma. Uying sotib bo'lsa ham berasan, mashinangni sotib bo'lsa ham berasan dema. Yengillat, Alloh senga yengillatadi dunyo va oxiratda. Mo'min odam quloqdagilarga yengillatib shu bo'lishligi kerak. Zulqarnayn haqida Alloh aytgan: "Amma man amana va amila solihan falahu jazaa'anil husna wa sanaqul lahu min amrina yusra." Kim iymon keltirib solih amal qilsa, unga yaxshi mukofot va biz ishlarimizdan yengilini buyuramiz unga degan. Ko'ryapsizmi? Mo'minni imkon qadar ishlatib qolishga harakat qilmaydi. Mo'minni imkon qadar yengil ishlarga buyuriladi. Alloh aytadi: "Va in kana zu usra fanadiratun ila maysara wa antasaddaqu khayrun lakum." Agar qarz olgan odam qiynalib qolgan bo'lsa, uni qo'lda pul muyassar bo'lgunga qadar kutish kerak, sadaqa qilib yuborsanglar o'zingizlarga yaxshi deydi. Ota-ona haqida. "Va imma tu'ridun anhum ibtigha'a rahmatin min robbika tarjuha faqul lahum qawlan maysura." Ota-onangdan agar yuz o'girsang, Robbingning rahmatini ustab yuz o'girsang deydi. Ularga yengil gap gapir. Ya'ni qarang, o'zing nafsing uchun yuz o'girsang demayapti. Masalan, ota-onang kofir. O seni ham kofir bo'lishga buyuryapti. Ana shunda ota-onangdan tabiiyki yuz o'girasan.
kofir bo'l deyotgani uchun yuz o'girasan. Dinga amal qilma deyotgani uchun yuz o'girasan. Lekin o'shanda ham aytayaptiki, Robbingning rahmatini istab yuz o'girgan taqdiringda ham yengil gapir. Qo'pol bo'lma. Endi o'zingning nafsing uchun yuz o'girishing esa mumkin emas va qo'polliging batariqalar mumkin emas. 3-nasiba. Oson pul topishga qiziqma. O'zimizda aytadi, tekin saryoq qopqonda bo'ladi. Shuning uchun aytdik, oson pul topishni arab tilida maysir deyiladi. Uki qimor. Qimorda Alloh maysir deb nomlagan. Nima uchun? O'zi arablar shunaqa deb nomlashgan. Qur'onda ham shunaqa kelgan. Innamal khamru wal maysiru mana. Aroq, maysir, qimor, ya'ni bu shayton amaldan bo'lgan iflosliklar deb keldi. Chunki qimorga kirayotgan har qanday odam osongina boyib ketishni o'ylaydi. Subhanalloh, hozirgi zamonda zamonaviy qimorlar bor. Va ko'p musulmonlar o'sha qimorlarda o'ynaydi bugun ham. Osongina boyib ketish ilinjida. Masalan, elektron pullar. Hammasi ham qimor demayapman buni. Halol uslublari bor albatta. Men bu yerda tafsilotini aytish o'rin emas. Lekin aslida qarasang, ko'p odamlar ana shu osongina boyib ketish ilinjida mana shu ishlarni qiladi. Bir nima bormish, uni sen bosib yursang, u senga pullar yig'ilar ekan, keyin o'sha bilan boyib ketar ekansan. Uni hozir elektron pullar bor ekan, olib qo'ysang, o'zi turaverar ekanda, keyin ko'payib ketar ekan, qimmatlab ketar ekan, sotar ekansan, shu bilan boyib ketar ekansan. Osongina ish ekanda bu. Ayniqsa talab ilmlar bugun mana shu virusga mubtalo bo'lyapti. Keyin qarasang, birovdan qarzlar olgan, undan $1,000,000 olgan, bundan $1,000,000 olgan, nima qilasan desa, osongina boyib ketaman mana shunaqa. Qarasang, bu tegin saryoq katta qopqon. Ana shuncha pulni undan olib, bundan olib, qarzga olib, oxiri keyin o'sha kimlar kofirlarning qo'lida qolib ketgan yo'q bo'lgan o pul. Zamonaviy qimor uslublaridan bu. Elektron pullardagi mana shunaqa o'yinlar. Keyin bunga kirgan inson xuddiki qimorga kirgan insondek undan chiqa olmaydi. Qimorga kirgan inson qarasang, bir marta yutadi, 2 marta yutadi-da, uni mazasini totgandan keyin haligi saryoqni kalamush yeb mazasini totganda oxiri qopqon ichiga kirib olganiga o'xshab, ana shu ichiga kirib oladi yotib. Osongina ish ekan deydi, lekin qarasang, umrini mana shunga sarflab yuboradi keyin. Osongina ish. Bundan beton quygani osonroq edi. Erta-kech qo'ldan tushmaydi telefoni, kompyuteri keyin. Ana shuni orqasidan quvlab. Keyin bir yutqizib qo'ysa bormi? Alamidan yana keyin o'shanga pul tika boshlaydi. Xuddiki qimor o'ynagan odam bir yutqizib qo'yganda alamidan endi buni chiqarib olishim kerak deb zarardi. Yana pul tikkaniga o'xshaydi. Mana shu bilan qarasang, molini yo'qotgan, tinchligini yo'qotgan, asabini yo'qotgan, ahlini yo'qotgan. Xotini ham ko'ziga ko'rinmaydi. Bor yo'qol deydi xotini oldiga kelsa. Bolalarini ham urishgan, jirkagan. Hadisi hozir ishim yurishmayapti deydi. Ana bu qimor bu. Bundagi kayfiyat qimordagi kayfiyatda ayni. Sen endi fatvo topar bo'lsang endi bilmadik. Ya'ni fatvo topar odam hammasiga fatvo topadi o'ziga. Lekin kayfiyat qarasang, shu Alloh oyatda aytgandagi rijsun min amali shayton fajtanibu. Shayton amalidan bo'lgan bir ifloslik yo'q qarasang. Chetlar undan. Bitcoin deydi hozir mana, kriptovalyuta deydi, boshqa turlari bor. Hammasida mana shu narsalarni ko'rasan. 4-nasiba. Har qanday ish Allohga osonligini unutma. Har qanday qiyinchilik Alloh uni istasa oson qilib qo'yadi. Alloh aytgan, inna ma'al usri yusra. Albatta qiyinlik bilan yengillik bor. Ya'ni bu dunyo qonuniyati shunaqa. Bir qiyinchilik kelsa bilginki, uning bachadonida yengillik kelyapti. La yaghliba usri yusrayn deyiladi. Bir qiyinchilik ikki yengillikka g'alaba qilmaydi. Chunki Alloh Qur'onda fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra degan, endi qiyinchilik bitta yengillik ikkita degan. Bitta qiyinchilik o'zi bilan ikkita yengillikni olib keladi. Sayaj'alullohu ba'da usri yusra deydi Alloh. Hali Alloh albatta qiyinchilikdan keyin yengillikni qiladi degan. Ya'ni qarasang, har qanday qiynalgan odam qiynalgandan keyin yengillikka chiqib ketgan bo'ladi. Masalan, inson o'zi tug'ilishidan qarasang ham. Ona tug'ayotganda qanday qiynaladi? Tuqqandan keyin yengillaydi, oradan 4 yil 5 yil o'tgandan keyin qarasang, ana shu qiynalib tuqqan bolasi unga yordamchi bo'ladi. Ishini yengillatadi, uni yugurdagi bo'ladi. O'g'il bo'lsin, qiz bo'lsin. Ko'ryapsanmi? Sayaj'alloh ba'da usri yusra deganning tasdig'ini Alloh qiyinchilikdan keyin yengillik beradi. Fa inna ma'al usri yusra, o'zi qiyinchilik kelayotganda senga yengillik kelayotgan bo'ladi. O'zingni shu qariganingda, kasalligingda, mana shu bolangni qaraydi keyin, qiynalib tuqqan bolang, qiynalib katta qilgan bolang. Bu boladan misol keltiryapman, birinchi o'rinda bu insonning o'zini tug'ilishdayoq shu narsaning ta'siri ekanligi uchun. Boshqa narsalarda ham xuddi shuni ko'rasan. Bir odam qiynalib ishlayapti degani, endi u yengil boyishlik hayotiga qarab kirdi degani. Musibat keldi degani, uni bachadonida ofiyat keldi degani. Bu Allohning qonuni.
Endi bu Alloh yengillatishligini shuni bilishimiz kerakki, ba'zan mana targ'ib o'rinda aytdik, ya'ni Allohga oson hamma narsani yengillatib qo'yadi. Ba'zan targ'ib o'rinda ham aytamiz. Buni o'zi Qur'on aytgan chunki. Targ'ib degani ogohlantirish. Ya'ni seni qo'lingdagi narsalarni, ne'matlaringni olib qo'yish ham Allohga oson, shuni ham unutma. Sendagi qiyinchilikni yengillikka aylantirish oson bo'lganidek Allohga. Sendagi ofiyatni baloga aylantirib qo'yishi ham oson Allohga. Alloh aytadi, masalan payg'ambarimiz ayollariga aytgan qarang. Ya nisa an-nabiy man yati minkunna bi fahishatin mubayyinatin yudha'af laha al-'adabu difayn wa kana dalika Alloh yasira. Ey payg'ambar ayollar, sizlardan kimda kim bir aniq fahishni qilsa, unga 2 barobar azob beriladi, bu Allohga oson deydi. Ko'ryapsizmi? Ya'ni xotirjam bo'lmang. Allohga oson ekan, kelsa iymoningizni ham olib qo'yadi, jahannamga qo'yadi. Dunyoda berilgan ne'matlarni ham olib qo'yadi, baloga aylantirib qo'yadi. Alloh aytadi: "Fa ahbatallohu amalahum va kana zalika Alloh yasir." Munofiqlar haqida kelgan. Alloh ularning amallarini habata qildi, bu Allohga oson deydi. Ya'ni sening qo'lingga ne'mat keldi degani yoki amal qilding degani bo'ldi degani emas. Qanday kelgan bo'lsa shunday ketadi. Qanday amal qilgan bo'lsa shunday habata qilib tashlaydi Alloh. Allohga oson bu. 5-nasiba Alloh osonlashtirish sabablarini qilish kerak. Uning asosi taqvo. Ya'ni Alloh senga bir narsani osonlashtirishni istaysanmi? Musibatni osonlashtirishnimi? Qiyinchiliklaringni, dunyo ishlaringni, oxirat ishlaringni Alloh senga oson qilishini istasang agar, taqvoni lozim tut. Chunki Alloh aytgan: "Va man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja." Kim Allohga taqvo qilsa, Alloh unga chiqimni beradi. Keyin shu oyatning davomida: "Va man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra." Kim Allohga taqvo qilsa, Alloh unga ishidan yengillik beradi degan. Har qanday qiyinchilikning kaliti uni osonlikka chiqishligini yo'li taqvoda. Taqvo qilsang har qanday mushkuloting osonlashadi. Shaxsiy hayotingdami, ommaviy hayotdami, ijtimoiy hayotda, diniy ishingdami, dunyo ishingdami, ilmingdami, jihodingdami, nimada bo'lsa ham hammasida taqvo o'sha ishlarni yengillatadi.